Uz Automotors aksiyonerlik cemiyatının Andijondagi zavodida Chevrolet Onix avtomobilini to'liq siklda ishlab chiqarish boshlandi. Mazkur modelni ishlab chiqarish uchun umumiy 427.6 million dollarlik investitsiya kiritilgan bo'lib, yuqori texnologiyali 12 ta yangi loyiha ishga tushdi va qo'shimcha 5000 nafar muhandislar jalb qilindi. Uzoq kutilgan yangilik, keng va qulay interyer, eksteryerdagi uyg'unlik, zamonaviy dizayn, tejamkorlik va xavfsizlik. Chevrolet Onix, barchasi u haqida. Muhim voqelik xalqimiz e'tiboriga taqdim etilishidan avvalroq mashhur bo'lib ulgurgan Chevrolet Onix milliy modelini ishlab chiqarishga start berildi. Zamonaviy dizayn, xavfsizlik, qulaylik hamda tejamkorligi bilan hamyurtlarimizda qiziqish uyg'otgan Chevrolet Onix taqdimotiga bag'ishlangan tantanali marosim kompaniya hayotida muhim shu bilan birga yangi davrni boshlab berdi. Ishonish qiyin bo'lgan narsa mana hozir General Motors rahbariyati bilan gaplashib o'tirgan, bular ham ishonmagan. Bizga şu kısa müddette 3 yılda, yani 20 yıl başlangan bu proyekt, iki de yenge teknolojiyeli maşinlarını işlep çıkar halimiz. Çünkü sıfatlı yakışılı oldu. 12'de yenge teknoloji doğumuz, 12'de bu teknolojiyeli yiyemez idik. Onaki zavutlarımız yok idi. En asasisi onaki işini kılavladığın mutakaslarımız hem yok. Bana hazır bu hemesi var. Bu yıl hem aldığımızdaki kuplep maralarını koyduğumuz, yani 4 dakikada zavut kuramış. Andijon'un özde 250-300 milyon dolarlık layıkalı. Demek ki, hafta sanat maşinasını işlep çıkarış çekeresini bize bu 500 milyon, 550 milyon milyon çekerelemeyemiz. Bize 1 milyon maşını çıkar olsak, o yüzden maşinlerini o şekilde yarat alayımız diyelim. Uzumuzu da yarattık diyelim, mahalleştiriş kıl alayımız diyelim. Aynı payda kampanyada 30 milyon ortak iş oranı yaratılgan. Sohaning multiplikativligini inobatga olgan holda bu ko'rsatkich barcha yakın sohalarda 200 milyon ortak iş oranı yaratılışıga olib keladi. Hafta sanat sohası, rivojlangan hududlarni oladigan bo'lsak, hammasini metallurgiya sohasi, nefti ximiya sohasi, elektrotexnika, yengil tekstil sohalari, rezina texnika deymiz va hokazo yo'nalishlarni rivojlanishga majbur qilgan. O'z o'rnida ta'lim rivojlandi. Bizada ta'lim rivojlangandan keyin qo'shilgan qiymat yuqori hosil qiluvchi mahsulot chiqarishga bo'lamiz. Ya'ni davlatimizdagi har bir ishchi o'rin hosil qilayotgan mahsuloti yuqori foyda keltiruvchi ishchi joyiga aylanadi. Chevrolet Onix taqdimotiga bag'ishlangan tantanali marosimda xalqaro miqyosdagi mehmonlar, xususan General Motors International vitse-prezidenti hamda avtosanoatning xalqaro hamkorlari ham ishtirok etdilar. General Motors Internationalning global ta'minot tizimi bo'yicha vitse-prezidenti Joni Saldana General Motors rahbariyati nomidan jamoani yangi model ishlab chiqarish boshlangani bilan tabrikladi. Tashqi ko'rinishidan tortib ichki mexanizmlarigacha mukammal yaratilgan Chevrolet Onix xalqaro ekspertlarning ham e'tiborini tortdi. Bugungi tantanali marosimda ishtirok etayotganimizdan ochiq mamnunmiz. O'zavtosanoatning General Motors bilan hamkorlikdagi mahalliylashtirishi, yangi texnologiyalarni jalb etishdagi sa'y harakatlari albatta e'tirofga loyiq. Biz O'zavto General Motors kompaniyalari bilan uzoq yillik hamkormiz. Biz joriy yilning oktyabrida ushbu modelni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Ungacha tayyor Onix modelini O'zbekistondan xarid qilamiz. Mamnuniyat bilan aytishim mumkinki, qozog'istonliklar tanlovi General Motors avtomobillariga qaratilgan. Bugun test drive ifta qatnashdik. Onix'ni ishlab chiqarish jarayoni bilan tanishdik va bu jarayondan ilhomlangan holda bu tajribalarni o'zimizda qo'llashga qaror qildik. Albatta, bugungi tantanali marosim uzoq yillik mehnat va tajriba mahsuli. Bizni taklif etishgani uchun O'zavtosanoatga minnatdorchiligimni bildiraman. Ozarbayjonda Chevrolet Cobalt sotuvi bo'yicha lider sanaladi. O'ylaymanki, yangi Onix modeli ham bizning bozorda eng xaridorgir modelga aylanadi. Eng asosiysi, Turkiy avtosanoat loyihasi Ozarbayjon, Qozog'iston va O'zbekiston uchun manfaatli hamkorlikka yo'l ochadi. Chevrolet Onix ilm-fan va innovatsiya mahsuli. O'rtacha 2,5 mingta detal, ya'ni ashyodan iborat bo'lib, shundan 1,5 mingtasi mamlakatimizdagi butlovchi qismlar ishlab chiqaruvchi 200 ta mahalliy korxona tomonidan yetkazib beriladi. Qolgan qismlar 21 davlatning 300 dan ortiq kompaniyalaridan keltiriladi. Tadbir yakunida barcha mehmonlar Chevrolet Onix modelini haydab ko'rish imkoniyati